Assalomu alaykum. Siz uchun kanalining obunachilari, YouTube tomoshabinlari. Siz uchun yana foydali taklif va ma'lumot berishda davom etamiz. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, keng assortimentdagi обой lar sotiladigan do'konga kelganmiz. 300 xildan ziyod katta partiyada Xitoy va Rossiyada ishlab chiqarilgan обой lar bor ekan, do'stlar. Bular haqida sizga erinmasdan, xudo xohlasa, ma'lumotini beramiz. Siz esa videoni o'tkazib yubormasdan boshidan oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman va bu videoni tanishlaringizga ham jo'natib qo'ying. Ular uchun ham foydali bo'ladi. Do'stlar, bizni qo'llab-quvvatlashlik uchun videomizga bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, keyingi videoni birinchilardan bo'lib ko'rasiz. Unutmang, barchasi siz va sizni xonadoningiz uchun, siz esa eng yaxshi munosibsiz. Do'stlar, bizning manzilimiz Namangan shahar, Lola jahon bozori, mana bu B blokku ro'parasidagi mana обой markazi bo'ladi. Do'stlar, bu tomondan kelishingiz Lola jahon bozorining svetofoриdan Eshobod tomonga yurganingizda, do'stlar, mana shu tomonda, qo'ling chap tomoningizda keladi. Bu tomoningiz Eshoboddan kelganingizda o'ng qo'lda keladi. Do'stlar, bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar va batafsil lokatsiyasini yana tushuntirib qo'yishadi. Do'stlar, bu ma'lumotni Jobirxon ukamizdan olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum Hurmatli assalom. obunachilar, mana shu yangi kelgan обой larimiz 2026niki мощный обой. Yuvib, atib tozalasa bo'ladi, garantiyali. Mana yuvib atishdan hech narsa qilmaydi. Sifatlari juda 2026-yilniki sifatlari juda a'lo darajada, assortimentli bomba, kelaverasizlar. Xo'p, o'zi necha xil yangilik bor 2026-yil uchun? 2026-yil uchun bizda sanni 300 xildan oshiq yangiliklarimiz bor. Juda ham katta Ha, assortiment. assortiment bor. Bizda faqat Xitoyniki emas, российский, Ukraina, Toshkent, hamma выбор larimiz bor. Xudo xohlasa, sifatlari Sifatlari bir-biridan o'tib a'lo ketibdi, darajada. kam emas, xudo xohlasa, juda ham ajoyib. Hop, bu asosan qanaqa xonalar bor? Bular asosan xonalar, koridor, o'tiradigan xona, yotoqxonalar ketaveradi. Mallar безотход tovarlarimiz. Bular ham yuyilishadi. Безотход cho'k tushmaydi bulardan. Xona bo'yi past xonalar bo'ladi, 230 250 xonalarga zo'r tushadi bular. Mallar ham bor. Mana mallar кухня larga ham qo'yaverishadi bularni. Juda ham ajoyib fason ekan. 2026-ga марокканский fasoni ham borda bunikida. Shuni hisobiga buni assortimenti bor. 5 xil, 6 xil assortiment variantlari borda. Ya'ni bular rangida mana biroz farqlar ekan. Farqida. Qizil aralash, jigarrang aralashlari bor ekan. Shunaqa. Xo'p, bular Xitoy. Bular Xitoy ekan, российский lari ham bor. Xo'p, bularimiz necha puldan chiqdi shu? Bularni hop, siz obunachilaringizga 125 ming so'mdan chiqarib beramiz. Xo'p. Kelishsa, YouTube kanalimizdan kelishsin deyilsa, mana shu Xudo narxa bitta bular emas. Assortiment Assortiment полный tanlab olishaveradi. 300 xil yangilik bo'lsa, hammasini xohlaganlar tanlab olishaveradi. Xudo xohlasa, bemalol. Bemalol, bexijolat, Assortiment yetishlarimiz. katta. Nomerlarimizni pastga qo'yib qo'yamiz. Bemalol Telefon aloqaga chiqishaveradi. Do'stlar, hop, mana bu tomonda ham juda ham ajoyib bor ekan. Xo'p, bularimiz-chi? Bularimiz ham shunaqa кухня larga, mehmonxonalarga ham bo'laveradigan обой lar. Bular ham narxini siz obunachilaringizga 125 ming so'mdan chiqarib beramiz. Do'stlar, zarlar bor ekan, tovlanib turar ekan. Buni оттенок li обой lar. Ko'rib turganingizdek, har xil fasondagi, guldagi, rangdagi обой lar bor ekan. Necha xil deding? 300 xildan oshiq yangilik bor, ammo jami 4000 xildan oshiq assortiment bor. Do'stlar, juda ham ajoyib. Hop, mana orqamizda Mana bu turgan buni modasi bo'lmaydi. Ha, buni umuman modasi bo'lmaydi. Fon оттенок li обой. Ko'rib turibsiz, блеск tashlamay ham o'zi juda kuchli. Buni assortimenti bor. Buni Mehmonxona, necha xili bor uni? Bir 5 xil rangi bor. Mallari ham bor, na. Mana. Ochiqroq, Ochiqroq xohlaganlar uchun. fasonlar uchun. Na bu padda ham moslashar shart emas, o'zi молочный rang qilsalar ham ketaveradi. Padda simonga tortadigan цвет. Ya'ni eski xonadonlarni, Ha, tochali eski mehroblilarni xonadonlar, ha, rekonstruksiya tochali qilsa, mehroblilarga zo'r chiqadi. Juda ham ajoyib tushadi. Bu qayerki bu? Bu ham Xitoyniki, bu ham мощный bu. Bularni ham bundoq qilib yuvish beradi. Bemalol. Garantiyali, ha. Xo'p, bular bitta rulonda Bitta rulonda 10 kvadrat. 10 kvadrat 1.6 bo'ladi. Garantiyasi bor hammasini, cho'k kelishlarga hammasiniki bor. Xudo xohlasa, hammasi Tagi zero. ishonchli. Xo'p, do'stlar, hozir 2026-yilda rosa urf bo'ladigan оттенок fason deydi. Mana bunaqalari ham bor ekan. Bularning ham ma'lumotini olamiz. Xo'p, bularga ham ma'lumotini berib o'taylik ozgina. Bular оттенок 2026-yil sizga aytganimdan 300 xil variant bo'lsa, bular ham shu 300 xil ichiga kiradi. Bular ham mana yuvib atib tozalasa bo'ladigan обой, o'zi videoga tushgan bo'lsa ham kerak, u to'g'lanib, молочный ga Ajoyib. tortib beribdi. Mallari ham bor, haligi ba'zi odamga серый kirchivon narsa yoqadi-da. Oshxona xonalarga ham bo'laveradi, ashaq odamlar. Hamma joy bir-biridan biroz farq qiladi. Bemalol Ranglari o'zingiz bor. didingizga mosini bemalol topib olasiz va mana bu tomonda Atlasni o'ylaysiz. o'zimizni atlasga o'xshar ekan haqiqatdan. Hamma Bular joy. безотход, cho'k anaqa qilishmaydi, ustiga kelib bilishadi hammalari. Cho'k to'g'irlash shart emas. Ko'proq bilan ham koridorlarga. Ha, koridor, mehmonxona, foydalanishadi. o'tiradigan xona shunaqalar qilishadi. Ispaniylarga ham aytadi bular. Do'stlar, va mana bu tomonda yana Mana ular мрамор simonga мрамор tortilgan обой. Buni yaxshi tarafi ikki xilga tortlaydi. Buni объём ni qilganingizda ham haligi nima desa bo'ladi, haytek fasonga ham tortgan обой da bu, o'shani hisobiga Ikki tomondan ikki xil ikki tomondan ikki xil to'g'lanadi. tortadi. Mana unisi ochiqroq, bunisi to'qroq. Mana unisi ham shunaqa. Bittasi молочный ga tortsa, bittasi oqish цвет ga tortlaydi. Потолок ham tushaveradi ular. Juda ham ajoyib. Do'stlar, o'zingizni didingizga mos bemalol kelib tanlab olaverasiz. Assortiment haqiqatdan ko'p. Mana buni ham qarang, mana zarlar bor, tovlanib turar ekan. Juda ham ajoyib. Bu ham Xitoyniki. Ha, bular ham Xitoyniki, narxi bir xil chiqadi. Bular ham yuvib, atib tozalasa bo'ladi. Hammasi garantiyali обой. Do'stlar, bemalol kelaverasizlar. Assortiment ko'p. O'zingizga yoqqan, ma'qul kelganini olaverasizlar. Mana do'stlar, bu tomon hammasi Xitoy обой lari ekan. Aha. Mana mallar ham bor. Bular ham 90 ga tortadigan hozirgi 2026 обой o'zi trend bo'lib turgan. Bularni O'tiradigan xona, спальный, oldi oyvonli xonalarga yaxshi chiqadi bular. Undan mana qanaqa bor. Bularni ham koridor, o'tiradigan xonalarga qilishadi aslida. Необычный ekan, Ha. juda ham noodatiy. Bu o'zi 2026 rosa moda bo'lib ketgan, ko'pchilik insonlar so'ragan обои. Buni ham bir-biridan biroz Buni ham, farq ha, bor. to'rt xil 4 xil, цвет i 5 bor. xil bor ekan, do'stlar. Valla mayda ottochentoliklar. Bularni детский ga ham ko'rsangiz ham bolalar mabodo chizib qo'yadimi yoki qan qog'oz bo'ladigan bo'lsa ham hech narsa qilmaydi. Bundoq bitta latini o'lchadi, mana bundoq bitta artilayveradi, hech narsa qilmaydi. Baholar, Mo'sh bu. Sifatlari Sifatli, juda ham. Zo'r bu. Na buni zarlisi ham bor. Mana buni zari bori ham bor. Do'stlar, Zari bori ham необычный chiqadi объем da. Va, juda ham ajoyib. Yana bitta noodatiga ko'zim tushib qoldi. Mana bunday gullilarimiz ham bor ekan mana. Xuddi qo'lda chizilganga o'xshaydi bu. Ajoyib. San'at asariga o'xshaydi обои bu. Do'stlar, ana bir-biridan farq qiladi. 3 xil, 4 xil Цвет lari bor. цвет larda bor ekan, do'stlar. Assadga bo'lib qolgan mana bunday 5 talik, 4 talik qolganlari ham bor ekan. Bularni ozonroq qilib berib yuboraman deyishdi, lekin bular ham gullari juda ham ajoyib. Xo'p. Bular okey, mana 5 ta qolgan. Mana u vitrinadan 5 ta скидка tushgan tovarlarimiz. So'ni 5 ta qolgan. Ama bularni mana yuvib otib tozalasa bo'ladi. Bularni siz obunachilaringizga okey 90 ming so'mdan donasini qilib beramiz. So'ni 5 ta qolgan, lekin ichi but-butun. Hozir 5 Bularni- deganimiz, ya'ni 50 kvadrat Ha, chiqib qoladi. 50 kvadrat chiqadi. Yana bitta variant okey. Mana qabularimiz bor. Bularni donasini sizga 65 ming so'mdan obunachilaringizga chiqarib beramiz donasini. So'ni 5 ta qolgan, 50 kvadrat chiqadi. Do'stlar, kelib o'zingiz tanlab olaverasiz. 5 talik, 4 talik, 6 taliklari ham chiqib Bor, qolishi mumkin. Mana do'stlar, assortiment katta ekan. Assortimenti bor. Bag'da to'rttaliklar ham bor aka. To'rttaliklarni so'ni to'rt dona qolgan. Donasini siz obunachilaringizga 60 ming so'mdan qilib beramiz. Mana ularni. Xo'p, qaysini? Mana shunaqa mosh yuvib olib tozalasa bo'ladiganlarni 80 ming so'mdan qilib beramiz donasini. So'ni to'rt dona qolgan xolos. Xo'p, 40 do'stlar, kvadrat bu yetadi. joyda juda ham ko'p ekan. Kelib tanlasangiz, narxlari har xil chiqibdi. Unga qarab, Xudo xohlasa, yana ham arzonlatib, kelishtirib berishadi. Kelishtirib beramiz. Xo'p, do'stlar, do'konni подвал qismida Rossiyadan keltirilgan обои lar bor ekan. Ya'ni sifati yuqoridagidan ham kuchliroq hisoblanadi odatda. Ha. Bular hammasi безотход. Yuvib otib tozalasa bo'ladi bularni ham. O'zi videoda ham chiqgan bo'lsa kerak, mana fon o'zi ancha блеск i kuchli deb biladi. Juda ham ajoyib. Mayda ottocentoli. Bular o'tiradigan xona, общий zallar bo'ladi-ku, ana shunaqa xonalarga zo'r aytadi bu. Спальный larga ham qilishadi-da. Na buni yaxshi tarafi ABli, o'zi ustakalarimiz yaxshi bilishadi. Mana uni ramkani ichiga qo'yib, buni tashqi kosaniga qo'yishadi. Mana gulsizlarni. Ya'ni bir-birini Ha, uyg'ontirib bir-birini beradi. uyg'unlashtirib beradi. Juda Mana ham mana atlasni o'la ham bor. Atlasni o'la ham juda kuchli блеск i bor. Bular ham российский, buni ham assortimenti 5-10 xil bor. Do'stlar, kamerada qanaqa ko'rinyapti, lekin juda ham ajoyib. Mana bunday обои larimiz ham bor. Bular ham noodatiy chiqadi. 2026-ga mo'shya bu. Foni yondan olib qarasangiz ham o'zi ancha tovlan beradi. Bularni koridorlarga qilsangiz yaxshi chiqadi. Malla bor. O'fislar, скромный, скромный обои yoqtiradiganlarga mana shularni tavsiya qilamiz. Bular ham yaxshi chiqadi. Bular mayda ottocentoligiini qilsa, bu ko'z muncha bermaydi. Bulardan ham отход Bularda chiqmaydi. отход chiqmaydi. Безотход, Безотход. ustakalarimiz o'zi ko'ndalanga zigzag qilib кисть tashlashsa ham bilinmaydi. Bular ketaveradi. Gulni to'g'irlash shart emas. Mallalarimiz bor, o'sha ofis bob, o'sha ko'pchilik klientlarimizga savollarga javob, mana ofis bob qanaqa bo'ladi deyishsa, mana shulardan qilishadi ofisga. Ofis salqin qilib turadi bular. Na bu мешковина ligini hisobiga ham отход chiqmaydi. Mana Ko'zi mana to'ldirib ko'zi to'ldirib. Xo'p, endi bular narxiga keladigan. Bularni 185 ming so'mdan chiqarib beramiz. Assortimenti bor, 300 xilcha assortiment yangiliklar kelgan bulardan ham. Do'stlar, bu Rossiya обои lari uchun ham assortiment juda ham katta ekan. 400 xildan oshiq assortiment bor. Har xil variantda. Bu bitta bular emas. Российский обои qo'lingizga ushlaganda yoqqanini 185 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Do'stlar, ko'proq sani yana kelishtirib Ha, yana berishadi. kelishtirib beramiz. Xo'p, do'stlar, yana bir boshqa fasonlarni ko'ramiz. Xo'p, do'stlar, bolalar xonasi uchun ham juda ham ajoyib. Mana bunday suratlar tushirilganlar bor ekan. Xo'p. Bular ham Rossiyaniki. Bular ham Rossiyaniki aka. Mana ulari fosforli deymiz. Mana bu yulduzchalar kechqurun потолок ka qilib qo'ysangiz, och zangor, to'q zangor har xil цвет da yonib turadi. Mana ulari bor. Qizlarimiz uchun детский xona boblari. Eng mana tagida bor. O'zi ko'p multfilmlarga chiqqan o'sha har xillaridan bor. Bular ham yulduzli bo'ladi. Mana ularni потолок ka qilib qo'ysangiz, bolajonlar uchun kechqurun juda спальный bobiga bo'ladi. Yana mana bu yerda manaqa мрамор, гибкий мрамор deydiganlarimiz ham bor. Ottocentoli, foni zo'r chiqadi bular объем da. Yana mana haligi aytayotganimda Katta gullilari bor ekan. Ha, katta gul atirgulga topdigan abeli обои lar ham bor. Kombinatsiyaga zo'r chiqadi bular ham. Mana yerda muz deymiz, muz rangli обои lar ham bor. Muzlar ham объем da zo'r chiqadi, xonani keng ko'rsatadi. Do'stlar, kamera sizlarga qanaqa ko'rsatib beryapti, lekin shu joy kelsani haqiqatan juda ham o'zingizga yoqadi bu обои lar. Mana bunaqa мешковина lar bor. Shu siz aytayotganingizdek ofis poplar, скромный обои yoqtiradiganlar uchun har xili ham bor. Juda ham ajoyib. Bular ham 185 ming so'm. 185 ming so'mdan chiqarib beramiz. Assortimenti bor, kelaverasizlar. Ertalab soat 6:30 dan kechqurun soat 8 gacha ishlaymiz. Do'stlar, o'zi yangilik chiqqan. Oyoqlarni tagiga mana bunday зак o'tkazmaydigan. Зак o'tkazmaydigan. Juda ham ajoyib. Mana yangilik, aka, 1,5 metrligi, buni orqasi folgali bo'ladi. Juda ham mahkam, sovuq chiqarmay, o'zidan issiq chiqarib beradi mashinasi. Bu 1,5 metrligi. Mana bu 2 metrlik variant. 2 metrlik metrini 90 ming so'mdan chiqarib beraman. Xo'p, nechi xil? Buni ham Buni 5 xil assortimenti bor. Buni har xil qilib xohlasangiz 40-40 apelsinligi bor, xohlasangiz мишка otligi bor. Buni o'zlari kelib yoqtirisharadi. Do'stlar, Assortiment mabodo ko'p. Mana pulingiz betonli bo'ladigan bo'lsa, ustidan bundoq tashlab yuborsangiz, gilam o'rnini ham Gilam o'rniga, berar ekan. Mana bunday folga solishingiz shart emas buni solgandan keyin gilam olib solib o'tirmadi. Chunki tavazzi buniki gilam simon, gilam solishingiz shart emas bunda. Xo'p, do'stlar, mana bunday bolajonlar uchun zeriktirmaydigan ham bor ekan. Aha. Bu ikki taraflama bo'ladi, aka. Buni orqasi ham anaqa har xil bor. Tamam. Buni 150 ming so'mdan siz obunachilaringizga chiqarib beramiz. O'lchami qanaqa o'zi? Buni o'lchami 2 metrga 2,20 lik bo'ladi. 150 ming so'mga chiqarib beramiz. Buni bir xil emas. Mana yerda yana ikki xili bor. Mana bundan цвет i ham bor. Bu to'qrog'i, kirchimonroq degan obunachilarimiz uchun. Buni ham ikki taraflama bo'ladi. Buni ham ikki xil narsalar bor. Do'stlar, самоклейка manzarali PVXlar bor ekan. Bularni manzarali PVX bo'ladi, aka. Buni kabi, tog', mevali har xillaridan bor, efirlari ham bor. Mana bu manzaralarga juda ham aytadigan gullilari bo'ladi. Buni siz obunachilaringizga, aka, 115 ming so'mdan qilib beramiz. Hozir buni ini necha metr? Buni ini 1,20 ga 3 metrlik bo'ladi. O'shanisi 115 ming so'm. Turishi 115 Ha, ming turishi so'm. 115 ming so'm bo'ladi. Na bag'da mana bundaylari ham bor. Attachento fasonlilari. Televizorlar uchun. Televizorlar uchun, спальный bosh taraflari uchun taroqlar bilan manzara shunaqa narsa dekoratsiyalarga aytadi. Bularni 70 ming so'mdan qilib beramiz. 1,20 ga 3 metrligini donasini. Bunda ham assortiment Bularni ham ko'p. Har assortiment xil juda bir-biridan katta, hammasi farqi har bor. xil nechta deyishsa bor. Mana bundaylari ham bor. Juda noodatiy ishlab chiqarilgan bular ham. Har xil dekoratsiya, televizor shunaqalarga juda ham aytadi. Kileylari yaxshi. Kileylari Xohlasa ular yaxshi. orqasi folgali bo'ladi. Bu saldan-saldan ko'chib ketmaydi. Uzog'i 5 yil garantiyasi o'chiq-mo'chig'i bilan. Bu ham Xitoyki? Bu ham Xitoyki, 1,20 ga 3 metrlik 70 ming so'mdan chiqadi. Do'stlar, PVX panel mana bunday rasmda tushirilgan. Xo'p, buni Manzarali o'lchami 1,22 ga 2,80 bo'ladi. Bu manzarali o'zi bularni ikki xil ikkitali yotlar, mana to'sliklari, kemalilari har xili bor. Bunaqa tomchi deysizmi, кухня boblari ham bor. Do'stlar, bu ham ajoyib manzarali. O'zingizga yoqadigan. O'zimizga yoqadigan variantlari bor yana. Bir 15 xil, 20 xil shu varianti bor. Bularni 1,22 2,80 ligini mana shu bitta listini siz obunachilaringizga 300 ming so'mdan chiqarib beramiz. Do'stlar, o'zingizga ma'qul kelgan rasmdagi, suratdagi yo bo'lmasa boya ko'rganimizdek soddalikni xohlaydiganlar uchun soddagina ham. Har xilidan bor, assortimenti bor. Kelib yoqtirib tanlab ketisharadi. Do'stlar, mana bunday 70 ga 70 70 o'lchamdagi Самоклей larimizdan bor, aka. Bular ham orqali folgali bo'ladi. Mana клей lar juda a'lo darajada. Shunday buni qo'l qo'yib bilan yopishib ketibdi. Bularga usta bo'lish shart emas. Yo'q, bular usta bo'lish shart emas. O'zi uy egalari ham yopishtirib ketisharadi. Oson, qulay. Oson, qulay. Ayollarimiz ham. Ayollarimiz ham yopishtirishadi. Buni narxini siz obunachilaringizga 15 ming so'mdan chiqaramiz. 10 ta bo'lsa birta бесплатный qilib qo'shib beramiz. Donasi? Donasi 15 ming so'm. 15 ming so'm. 70 ga 76 bo'ladi. Bitta buni emas, assortimentini ko'rsatamiz. Yana boshqacha assortimenti bor. Bunda ham Ha, assortiment 100 ko'p ekan. kvadratdan oshiq объём ga ham bor, aka. Yana ranglaridan bor. Do'stlar, PVXni Yoniga mana bunday taroqlari ham bor ekan. Bunda ham juda ham ko'p ekan fasonlari. Assortiment katta ekan. Aka, bular shu aytib o'tganimizda PVX panel yonlariga dekoratsiya, mehmonxonalarning yonlariga tushadigan taroq. Bular Xitoyga orqa suyali bo'ladi. Assortiment 50 xil oshiq assortimenti bor. Gullari ham необычный ishlangan. Mana archa simonlari ham bor. Bular narxini 90 ming so'mdan qilib berayotganmiz. 20 ligi ham bor, 15 ligi ham bor. Uni tanlab olishadi. Uzunasi 3 metr bo'ladi. Na mana yerda unaqa cho'k kamroq tushsin degan obunachilaringiz uchun manaqa 30 liklari ham bor. Bular ham Xitoyga orqa suyali bo'ladi. Bularni 150 ming so'mdan qilib beramiz. Saydinga ham o'xshab Saydinga ham ketadi. o'xshab ketadi. Ini Lekin saydin emas bu. Lekin saydin emas. Bundoq qilsangiz sinmaydigan mahkam narsa bo'ladi. Bunda ham assortiment Bunda ham ko'p ekan, assortimenti do'stlar. bor. Do'stlar, endi o'zimizda ishlab chiqarilgani ham bor ekan bu taroqlarni. Buni ham o'lchamlari necha xil o'lcham? Bular o'lchami ukam 14 bo'ladi. Bular ham расцветка lari bor. Bu Toshkentniki. Bular sizni obunachilaringizga 35 ming so'mdan chiqarib beramiz. Bitta bular emas, rangini bundoq ko'rsatsangiz ham o'zi ancha rangi bor. Bularni ham shu PVX panel yo'llariga qo'yisharadi. Bular cho'ntak boblari ozonroq chiqadiganlari. Sifatichi endi? Sifati ham a'lo darajada. Aka, bundoq ursangiz sinib ketadigan narsa emas. Bundoq ursangiz hech narsa qilmaydi bu narsaga. Bunda farqi u quyma bo'ladi, bu quyma bo'lmaydi. O'shani hisobida farq qiladi xolos. Lekin а так bitta narsa. Bu ozonroq. Ozonroq, Ozonroq o'zimiz klientlarimiz so'rab chiqarib, Mana o'zimiz bunday lentalar ham bor ekan. Bu orasida tushadigan ikkili lenta o'zi ko'p ustalarimiz bilishadi. Bizdagisi oynali bo'ladi. O'zi oyna aks qaytaradigan. Buni manimcha ikkili bo'ladi bunisi. Mana ucha qo'ysangiz dekoratsiyaga tushadi tushadi, bular. qulfdan tushadi. O'chilib qolmaydi. Bularni to'g'risini 4 ming so'mdan chiqarib beramiz ikkiligini. Necha metr bo'ladi? Bu bir manaqacha 2, uzunligi 2,44 bo'ladi. To'g'risini 4 ming so'mdan chiqarib beramiz. Do'stlar, necha xili bor buni? Buni 2 ligi bor, 1,5 ligi bor, 3lik, 4lik, 10ligicha ketaveradi, aka. Narxlar o'shanga qarab ko'tariladi, pasayadi. Hozir aytgan narximiz shu. Ha, bu qo'limizda 4000 2 lik so'mdan, edi. 2 lik 4000 so'mdan chiqarib beramiz. Xo'p, do'stlar, bir-birini uyg'unlashtirishlik uchun, bir-birini chiroyini ochishlik uchun mana bunday gantel deymizmi? Gantellarimiz ham bor ekan. Bular Bular ko'plik, ha? Ha, bular pokli bo'ladi, aka. Bu средний fasondagi hozir trend bo'lgan gantellardan. Bu российский, aka, o'zimizda ishlab chiqarilmagan. Mana bunday qo'ysangiz ham juda chiroyli chiqadi. Bularning yaxshi. Sifatlari a'lo darajada. Mana bunday, misol uchun, 6 lik gantelimizning narxi 6100 so'm chiqarib beramiz. Mana bunday haligi 13lik, 14lik gantellarimizni 14 300 so'm. Kattaroqlar, ha? Aha, ancha katta. Bu xona, bu baland xonalarga bu uzunligi 2 metr bo'ladi. Enligi 13 14 размер ga qarab 68, o'sha eshik derazaning yo'llariga qo'ysa ham bo'ladigan. Bular narxini ozroq chiqarib beramiz, gulsizlarga qarab. Bular o'zimizda ishlab chiqarilgan, Toshkentniki bo'ladi. Do'stlar, bunda ham assortiment Assortiment ko'p ekan. katta. Bu manzaralarga qo'ysangiz juda zo'r chiqadi. Yo'liga ayniqsa bitta kombinatsiya qilib qo'ysangiz ancha boshqacha chiqadi. Bularni ham siz obunachilarimizga 115 mingdan qilib beramiz. Tagi bor, kelishaveradi. Do'stlar, Jobirxon va uning kollektivlari xizmatda turishar ekan, bemalol aloqaga Kelaverasizlar, aka. chiqaverasizlar.